Katta kelinimga kvartira. Kichkina kelinimga avtomobil va o'rtancha kelinimga baxt, omad, sog'lik. Tanrım kötü kullarını sen affet. A, kelinposhsha, xafa bo'lmas, xafa bo'lmang. Sizga shu скидка da вешалка mizdan ikkita ko'ylak hadya qilaman. Sizlar ham ulgurib qolinglar, kelinlarga olib bersanglar bo'ladi скидка lardan foydalanib. Fasonlari endi kelayotgan jinsi ko'ylaklarimizni ikki xil fasonlarda, Turkiya mahsuloti, razmerlarimiz turk razmerlarda 46, 48, 50, 52, chegirma narxlari 600 ming so'm. Chegirmadagi 600 ming trikotaj ko'ylaklarimiz ikki xil fasonlarda, razmerlarimiz turk razmerlarda 50, 52. Dagi 600 ml trikotaj ko'ylaklarimizni Turkiya mahsuloti, ikki xil fasonlarda, razmerlari turk razmerlarda 46, 48, 50, narxlari 600 ming so'm. Turkiya trikotaj ko'ylagimizni chegirma narxlari 600 ming so'm, razmerlari 50, 52. Dubay ko'ynaklari 600 ming, bunaqasi faqat Solihada. Razmerlari 38, 40, ulgurib olinglar. Натуральный бархат ko'ynaklari Dubay mahsuloti 600 ming so'm. Razmerlari turk razmerida 44, 46. Sharflar o'zi bilan birga bo'lgan qimmatbaho Dubay натуралка lari ko'rishingiz mumkin. Atigi 600 ming so'mga tushdi chegirma narxi. Razmerlari turk razmerida 44, 46, 48, 50, 52 gacha. Королевский велюр da shunaqa вечерний ko'ylaklarimiz ikki xil yorqin ranglarda. Razmerlari turk razmerida 40, 42, chegirma narxi 600 ming so'm. 600 ming chegirmadagi королевский велюр ko'ylaklarimizni ikki xil ranglarda, razmerlari turk razmerida 42, 44. O'tirgan holingizda ham onlayn buyurtma berishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmatlarimiz butun dunyo bo'ylab.